Orqangda dadang turibdi. Дух ingni berma, qizim, hoppa. Ay, jonim qizim. Voy tavba, o'zi to'rtta shirog'ani ketyapmiz, qizini urushga jo'natayotgandek xayrlashishini qarasi. Birontasiga kuching yetmasa, tosh bilan soq, hama? Давай. Nima qilamiz, avtobusda ketamizmi? Yo'q, yo'q, oyog'ing og'rib qoladi. Hozir taksi chaqiraman, komfortidan. Yo'q tavba, qaydan quyosh chiqdi? Aka, sho'rpa pomidor nechi puldan? Ey, qornim yomon ochqab ketdi-da. Ikkitagina прашка bering desammikin? E, yo'q, urishib tashlaydi-da. Enajonisi, qorningiz ham toza ochqab ketgandir. Juring, avval sizga to'rt siqila shashlik abiraman. Чисто qo'yonchiq odam qanday buni menga eshakdek bo'lib qoldi ekan? Yo kimdir sovuq qildimikan? Ukajon, jerjanga rashk kampit yarim kilo sho'rdanak berib yuboring. Bo'ldi, aka, ana undan ham bir shishta sovoraymi? E, chakkangga qo'yib yuboraymi? Ye, постоянно aroq ichadingiz-ku, aka. Ya avval ichgan bo'lsam, ahmoq bo'lganman. Hozir oshirib so'yedimki, просто чеснок bilan piyoz yeganman. Ke, yaqingacha aroqni ichiga kirib yotadigan, yangi yilni aroqni ichida dumalab kutib oladigan odamga jin urdimikan? Yo prankmikan? Uy, enajonisi, menga erga pepsi ustiga jarqirab kiyim kiymagansiz. Juring, sizga boshiga sarpa abiraman. Dada! Qizim, jonim. Mana senga. Mana ortgan pul keragingga ishlatasan. Kerak emas, qo'shamab turib menga suvjinonlik qilma. Bittasini tomog'ansizda, sizni betim o'zgartirib qo'ygan oyimcha kim? A, meni o'zgartirgan oyimcha mana. Nima? Qizingga o'zingga o'xshagan kuyov uchraydi, deyishadi. O'ylab qarasam, eski o'zimga o'xshagan odam kuyovim bo'lsa, chidolmas ekanman. Sen ham birovni aziz qizisan. Qizimga nimani ravo ko'rsam, senga ham xuddi shunaqa er bo'lmoqchiman. Otalar qizini qanday yashashini xohlasa, xotinini ham xuddi shunday yashatish kerak deganlar bitta layk bosib qo'yamiz.